Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Ular bizni muntazam kuzatib olar ekan. Qadri baland qadrdonlar. Mana yana sizlar bilan uzoq chekinishlardan so'ng har doimgi sog'ligingiz billa. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtek sinovdagi har doimgidek optimchilardan ham arzon beradigan Dilshodbek aka xonadonlarga yetib keldik. Ba'zi bir sabablarga ko'ra jindek İşte tarmoqlarda yo'qolib oldik. Mana yana sizlarni ko'zingizga qaytdik va sizlarga zo'r qo'ylardan Dilshod begim olib kelgan ekanlar. O'z video syomkamizni yana sizlar uchun boshlaymiz. Hozir bu yerda soni sanalgan 2 4 6 dona ekan do'stlar. Bir dona sarig'i bor ekan. Qo'ylar qoralardan, lekin hammasini so'raymiz. Bularni yeb ichi qanaqa dastlabki xizmatlari bormi, qayerdan yetib kelgan. Sizlardan bir donagina like, kanalimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida obuna. Bo'lmasa sizlar bilan o'z video syomkamizni boshlaymiz. Ko'p kutmagan holatda. Sizlar bilan har doimgi sog'lig'ingiz. Biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtek sizdan har doim Dilshod begim xonadonlari biz. Dilshod begim aka, bo'lmasa aka? Ha, bo'lmasa sog'lig'ingiz tushsin. Charchamasdan ishlaydi yaxshimi aka? Ha, sog'. Charchamasdan. Aka, qo'ylar to'g'risida ma'lumotni bersak. Aha. Ularni hozir birinchi o'rinda bo'g'ozligini berdim, sarig'ini ko'rdik yanini. Ha, sarig'iki. Sarig'i naqdagi. Hozir hammasi bo'g'oqda xolasa-ku, lekin yanvarda oxiriga boradi hamma. Yangi yil yo'tadi. Ha, yangilan keyin 2023 o'tadi. 2023 o'tadi hozir. Mana uni qo'ydim, qani yana u yana solib qo'yaman endi. Mana qo'yaman. Bunikina? Ha, qo'ylar behijolat. Bemalol sinab olishaveradi. Keyin yosh qo'ydi, o'shancha yosh qo'ychi, keskinroq bo'ladi o'zi. Aha. Bularning yosh qanaqa Dilshodbek aka? Yoshi 3 tasi 2 yashardan solijon. Hop, 3 tasi 2 yashardan. Mana ham 3 yashar shekilli aka. Asinar chekada 2 yashar. Aha. Keyin mana siyakan qo'y 2 yashar, qashqa qo'y 2 yashar. Qashqa qo'y 2 yashar. Mana shu ikkovi 2 yashar aka. İlaç belə dekorasiyası var mı ki? Yok, bana, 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 ikinci doğuşu. İkinci doğuşu. Hop, aka bunlar da, boğazı gelmediğimiz. Boğazı da 100 soru sağlıcan. Boğazı 100 soru veririz, aki. Behicar sağlıcan da. Behicar. Bunlar da indi, yanı var yotarken indi. Aha. Yani yer yotarken 2023 ki yanı var ki. Tuğbolar ki, bana şu koyular, körpüsü, hamasın sivetleri, nuhayet de güzel. Kolay kayıdı ki, Dilshod begi bunlar. Sağolcan bunlar vadalı koyuları. Vadalı koyuları? Uzun uzun mesleği vadalı koyuları. Vadalı koyuları bunlar ha. Nihayet de güzel. Görüp duruşlar o. Çırolilerden. Hop, aka bunların yaşlarına ettik. Yevişlere ne dediğimiz bunlarda? Yevişlere bir hafta sınav oluş uğradı. Bir hafta sınav oluş uğradı. Bir hafta sınav oluş uğradı. Ha, yöter şükür ya yevişe bir hafta sınav oluş uğradı. Doğru köyler ne oluyor bunlarda? Doğru köy hem yok bu ya. Tukkan ayın doğru köy olsa tukkan ayın kılı uğradı yani. Tukkan ayın şöyle doğru köy kılınmıyor sağolcan. Behijolat bo'ladi xolasa. Behijolat sifatlari chiroyli aka bularni. Men solijon bilasa, bo'ylari misol 80-82 yoshning o'rtasida bo'ylari ham misol. Bo'ylari ham 80 aynan bir xilda xudo xolasa. Hali videoda katta chiqyapti, kichik chiqyapti bo'lsa, bo'ylari 80-82 xudo xolasa. 80-82. Aka hozir metr yo'q ekan shekilli. Metr bor, o'lchim prosta qo'laqi vaqt ketib qolsin deyapman-da. Bo'lsa aka nima qilaylik-da? Metr bor ekan do'stlar. Ishqibozlari bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Hop gelin ölçüp görelim. Gelin. Verin de ben gibi metredi. Verin de metredi ben gibi verin. Ana iki yaşar koyma aşık onlara sağlıcı mı? Şunu şunu çek hani. Bana. İki kişi koy. İki kişi koy hakan. Şunu çek hani. Bana. Dostlar bana. 82, 83 şurada. Bir şey yok dostlar. Bana hakan. Bana şu an siz. Hoppa. Bana dostlar yerine teyip durup bir şey yok dostlar. Bakayım bana. 80 doğru. 80. Ha, 80. Dostlar yani 80. 82 yani 80. Junu yani orada yine sağlıklı. 80 boyu. 80. 2 yaşar koy bana. 2 yaşar koy. Boğaz bir hiç olur doğrusu. Oldu bana. O zaman için boylarla böyle olur. Sen ne koydun güzel? Sarıdı da çöpeni en kişiye sarı başladı. En kişiye sarı. Ha, sarıdı da çöpeni değil mi? Yerini nahtlayken. Naht bu oldu. Naht oldu mu? Yerini nahtlayken. Şiyan yaşar koy bana. Aç kancada tuğ bulaydı. Şöyle belki ben sarı. Şey gibi makin gibi var. Doğru olsa. Gimakin de doğru. Buyum 82, 83 degan chiqdi bu yerga. Bo'yi 80 chiqib chiqmasa kerak-ku. Ko'ramiz. Mana deb turibdi. Juni yo buni. 78 ekan bu. 78. Ha. Do'stlar 78 degan juni yo. Mashinaga kiyasan. Olingan holat. Juni olingan. Kaldajon qo'y mana. Nihoyatda go'zal. Aka endi buni qiziqtiradigan narxi nechi bilan Dilshod aka? 6 toni bir joyga 6 toni xolos o'zi. 6 toni bitta odam oladigan qo'y ekan aka. Hozir 2050 mingdan 6 to. 2050 mingdan simdan. Aka, 2050 misin aka meni Dilshod aka? Yangi yilga priz qilib 50 ming not beraylik yangi yilga chegirma qilib aka. O'zi yangi yil ham yaqin. Aha. 50 ming not beraylik bularni. Kelishtirib bir joydan olsan aka buni. O'zi son 6 dona ekan.
Bo'ldi 6-12 milliondan beramiz hozir, lekin Andijon, Namangan, Qo'qon dastak qilib beramiz 5 yil. Namanganga. Namangan qilib beramiz. Toshkentga endi oma mashinalar uchun mo'ralar beradi hozir. Lekin 6 dona xolos. Harakat qilib beramiz Toshkentga. Qilib beramiz. Do'stlar, narxlarni 2050 ming so'm dedilar. Sizlarga yangi yil oldi skidka qilib 2 million 2 milliondan 6-11 joy beradi. 6-10 sana 2 million so'mdan beradilar. Dastlabkasi Farg'ona, Andijon, Namangan, Qo'qon vodiy bo'la qilib beradilar. Toshkentga men kelishgan holatda ayrimlar sabablarga ko'ra transport muammosiligi uchun sizlarga lekin qilib beradilar. Unda muammosi yo'q. Aka, hozir mashparta yana bormi qo'yib? Yo, bor, yana bor. Yana bor-a? Bitta yana ola bor. Aha. İşte tovlucha bor, ikkita pul arzonroq bo'g'oz qo'yib bor. Bo'ldi. Har xil qo'ydan bor ekan. Har xil bo'ydan bor bu safar. Bo'ldi, do'stlar, videoda tushirib bermaysizlar. Biz yana qanday qo'ylarimiz bor ekan, ularni ham qator sevimga chiqarishga ketyapmiz. Mana yurishlarni ham ko'rib olasizlar, do'stlar, bemalol. Xo'p, qadrli do'stlar, qadrli YouTube ishqibozlari, qo'y, chorva, hayvon ishqibozlari. Mana hozir galdagi qo'ylarimiz chiqib keldi. Endi hozir buni ham ma'lumotlarni beramiz. Bu qo'ylarimiz qanaqa qo'ylariga? Aka, ular pul arzonlar mashinalar? Arzon, 2 dona. O'sha hali qiziqqan bo'lsa, pul yangi olaman degan odam yo'q, pul arzonlar. Pul arzonlaridan. Aha. Bo'ldi. Pul arzonlaridan endi bular pul yangilarni, yangi yilga surpriz qo'ylardan ekan. Xo'p, aka, bularda bo'g'ozligi nima deymiz? Bo'g'ozlik bo'g'oz bo'lsa. Bular ham yangi yildanmi? Bo'g'ozlik buni 100%. Men sizga uzgan soldirgan. Bu ikki o'g'iz 100% bo'g'oz bo'lsa. Bular ikki 100% bo'g'oz. Bo'g'ozi 100% bo'g'oz. Aha. Bunisi 100% bo'g'oz ekan. Bemalol ishqibozlar bilan aloqa qurasiz. Aka, bularda narxi nima deymiz? Hozir ekonni jipi joyidan 18 emas, 17.5 dan 3.5 ga beramiz ekonni. 17.5 dan beramiz. Ularni yoshlari qanaqa aka? Yoshi 3-chi tug'ishi, ekovi ham 5 yil qo'ygan. 5 yildan qo'ylar. 3-chi tug'ishi. 3-chi qo'ylar ekan. Men o'zimiz mesnilar aka. Ha, mesnil qo'yibman. O'zimiz mesnil qo'ylardan ekan do'stlar, ishqibozlari bo'lsa. Mana. Keyin ikkita toza isori to'plimiz bor. To'xla ham bor-a? Sog'liqchi qo'shqorchi. Ekon sog'liq, egiz ekovi, enasi bitta akaon kelib qolib ketib qollar u. Lekin toza isori qo'y qilaman odam yo'q endi. Ha. Qiziqqan bo'lsa, uni ham chiqarib ko'ramiz. Bo'ldi. Bemalol ishqibozlar bilan aloqa chiqarasizlar. Hozir uni ham bir qator chiqaramiz. Aka, bularni hozir narxini yana 50 ming dan o'tib beradi. Aka, skidka qilib yangi yil oldi qilib obunachilaringiz 50 ming dan o'tib beringiz, Shodbek aka. Siz esingizda qolasiz aka, 2022 da Shodbek aka mashinani qo'yib olganman degan ishqibozlarga aka. 17 dan desin. 17 dan beraylik aka. Bularni tekis qilib 17 dan beramiz bo'ldi, yaxshi bo'ldi. 17 dan. Bo'ldi, 17 dan ikki o'yin ketdi bo'ldi. 17 dan beramiz. O'zi 2 dona ekan, sonimi? 2 dona olasiz o'zi. Puli arzonish qolar, lekin aka, bularni bo'yi necha chiqadi taxmin? 80 bo'yi, to'g'rimi? 80. 80. Uzuni 82, bo'yi 80. Metrda bitta o'lchab, bittasini. Bittasini shu yerda. Shu 2 dona o'zi. 2 dona olasiz. Shu yerda. Hoppa. Ha, endi shunday o'lchab qo'ya qolinglar, haqiqatan metr qo'limda o'zi. Mana. Mana do'stlar, 80 dan hisob bo'layapti aka. 80 dedi. 80, 81, 82 ekan. Ana yerga tegdi. Yerga tegdi. Bo'ldi. Bayo 80 aka. 80 bo'yi ama. 80. Ana senda. Bo'ldi. Bu ham 80. Aha, 82, 80 endi. Ha. Ana temayapti, Jodbekka jindi. Endi chichib-chichib. Bo'ldi mana. Bo'ldi mana. Baqa ham 80. 82. 80 ham. 80 dan ikkovi ham. 80 dan ekan ikkovi, bo'ylari bir xil qo'yib yuboringlar. Mana ikkovi ham. Bor, lekin qo'yaring. Bo'ylari mana bir xil turibdi. Narxi haqiqatdan arzon. Aha. Bo'g'oz soliq. Qo'zini puliga. Qo'zi puliga bor, lekin tug'ib beradi, sabr qiyona tug'ib beradi dedi hozir. Dastakasini qilib beramiz. Dastakasini qilib beramiz bo'ldi. Dastakasini qilib beramiz. Bemana o'ylanmasdan telefon qilasiz, pastda Shodbekning nomini qoldiraman. Men ajoyib chiqarganmiz u hali. Nimalar qonib qo'ygan bo'lsa. Bo'l, obunachilarga aka. Bo'ldi. Do'stlar, obunachi ancha yil chiqamiz yo'qdi, ayrim bir sabablarga ko'ra. Mana hozir yana sizlarga qaytdik. Hozir endi ikki to'g'li bor, ularni ham qator chiqarishyapmiz. Mana sizlarga aytgan navbatdagi qo'zlarimiz u, ena bolalarimiz. Ikkovi alini aytganlardek egizak ekan bular. Bunisi bolali ekan. Mana svetlarni ham ko'rib turasizlar, nihoyatda go'zallarini. Sifatlari ham chiroyli. Mana. Chodagi bu mayda qo'zi nima bu? Qo'chqorcha, narigini bolasi. Buni bolasi? Qo'chqorcha ekan do'stlar. Qo'chqorni bolasi. Buni bolasi qo'chqor. Qani? Tinatdi. Chodagi. Aha. Bolasi qo'chqor hozir. Hozir o'shanda ikkinchi bolasimi hozir Chodagi? Ikkinchi bolasi mana shu. Ikkinchi bolasi bu.
ikinci bolasi kim? Ko'rsatgan nomada sifatlari chiroylik. Mana hozir isor qo'yqilamini olay, ish qo'zi bo'lsa beramiz. Bo'lmasa o'zim qo'yqo'yishoraman. Qo'zisi beraman. Qo'zisi beriladi. Isor to'pli. Bular yosh qanaqa bularni, Shodbek aka? Bular yoshi. 6-7 oylik qo'zi bular. 6-7 oylik qo'zlar. Lekin sifatlari go'zal. Bular qayerda qo'zlar, Shodbek aka bular? Bular tojlik qo'zisi aka. Ikkovi? Ha. Shu toza sinjurlardan do'stlar. Bunlar toza sarı kuzu. Hoppa. Aka bular da hazır. Bolalik narxi yu, bular da alohida narxi. Sozon ekovini 3.5 ga beraman ulardan. 3.5 million so'm ekovini. Ekovini 3.5 million so'mga ekan. Ekov sog'liqlar, do'stlar. Mana akalarni egizachidilar. Enasini sotib olibdilar. Xo'p, bolalik nech pul deymiz Chodbek aka? Bolasi qo'shqor ekan. Bolasi sozon 3 million beraman ulardan. 3 million beramiz. Qo'chqor bolasi 3 million beramiz. Bolasi qo'chqor. Nalar yaxshi, kelishtirgan nalarda bemalol telefon qilib. Telefon qilsangiz tushib berasiz, Chodbek aka. Tushib beraman. Telefon qilib bolalarni sizlarga skikanalar tushirib berishadi. Bemalol sizlar xohlagan turdagi qo'ylaringdan mavjud. Biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotex sinovlar har doimgidek Dilshodbek aka xonadonlardamiz. Bo'lmasa qo'ylar ko'rgan bo'lsanglar telefon qilib bog'langlar, sizlarga xohlagan turdagi qo'ylarni olib kelib berishadi. Sizlarga sog'lig'ingiz bo'ldi. Bugungi kunlar xayrli barakotli bo'lsin. Sog' bo'linglar.